Uzoq sayohatlar ham kichik bir joydan boshlangani kabi, bizniki ham aynan mana shu yerdan boshlanadi. Arxangelsk, undan keyin Sankt-Peterburg, va nihoyat Sochi. Ko'p gapirib vaqtingizni olish niyatim yo'q. Asosiy ishga o'tamiz. 2 soatlik uchishdan so'ng men Sankt-Peterburgning Pugov aeroportiga kelib qo'ndim. Umuman olganda Peterda 3-chi marotaba bo'lyapman va bu safar ham sizga va o'zim uchun ham yangi bo'lgan joylarni ko'rsatishga harakat qilaman. Demak, hozirgina Sankt-Peterburg shahriga yetib keldik. Sovuq bu yerda ham chak emas, -10 gradus. Nisbatan issiqroq bo'ladi deb o'ylagandim, lekin afsuski adashmayman. Sankt-Peterburg shahrida deyarli bir kun davomida bo'ldim va ba'zi bir turistik joylarni ko'rishga muvaffaq bo'ldim. Demak, bu safargi sayohatning ilk mo'ljali Mariinskiy teatri bo'ldi. Ushbu teatr 1783-yilda asos solingan va juda uzoq tarixga ega. Ushbu teatrning boshqacha nomi Kirov teatridir. Chunki 1935-yildan 1992-yillargacha Kirov nomidagi opera va balet teatri deb atalgan. Shundan keyin esa men Dom knigi yoki kitoblar uyiga bordim. Dom knigi Sankt-Peterburgdagi asosiy kitob do'koni hisoblanadi. Ushbu bino Nevskiy prospektida joylashgan. 1902-1904-yillarda Zinger kompaniyasi uchun qurib bitkazilgan. Bu yerda siz juda ko'plab kitoblarni topishingiz mumkin. Albatta, kelish tavsiya qilaman. Bundan tashqari yana juda ko'plab joylarga borish imkonim bo'ldi. Ermitaj, Sergeyevskiy sabori, Kazanskiy plashat va yana boshqalar. Bular haqida esa YouTube kanalimda Peterga qilgan sayohatim haqida alohida video bor. O'sha video orqali ham yanada ko'proq ma'lumotga bilib olishingiz mumkin. Shuning bilan Sankt-Peterburgdagi sayohat o'z nihoyasiga yetdi. Ana endi navbat Sochiga. Demak, Arxangelskdan havo -10-15 yurardi shimolga joylashgan uchun. Bu yerda esa Sochida +10, +15 shu atrofda yurar ekan. Albatta bu narsa meni hayron qoldirdi va albatta xursand qildi meni, chunki baribir issiq. Sochi Rossiyaning eng mashhur shaharlaridan biri hisoblanadi. Aynan mana shu shaharda 2004-yilgi qishki olimpiada o'yinlari bo'lib o'tgan. Bundan tashqari 2008-yildagi futbol bo'yicha jahon chempionatining ba'zi o'yinlari ham aynan mana shu yerda bo'lib o'tgan. Bundan tashqari Sochi Rossiyaning kam sonli shaharlaridan hisoblanadi. Bunday bo'lishining sababi esa Kavkaz tog'lari hisoblanadi. Ular sovuq havoni to'sadi. Adliyordan 1 soat deganda Sochiga yetib keldik va mana sizga Sochi. Albatta, Sochida nimalarni ko'rish mumkin deb savol berishingiz mumkin. Sayohatimizning birinchi Sochi shahrining o'zidan boshlaymiz. Ya'ni Sochining sentralni rayonidan. Demak, sayohatimizning ilk mo'ljali Morskoy vokzal bo'ladi. Birinchi bo'lib aynan Morskoy vokzaldan boshlashimiz bejizga emas. Chunki ushbu videodagi eng shimoliy joy aynan mana shu yer bo'ladi. Ushbu bino 1955-yilda qurib bitkazilgan, balandligi 71 metrni tashkil qiladi. Eng qizig'i aynan mana shu binoda o'sha mashhur film Brilliant Polning ma'lum bir epizodlari olingan. Demak, ushbu Morskoy vokzal nafaqat Rossiya uchun, balki boshqa davlatlar uchun ham foydali va muhim, chunki bu yerga nafaqat Rossiyadan, balki Turkiya va Gruziya kabi boshqa davlatlardan ham kemalar keladi va savdo aloqalari mavjud. Demak, hozir biz Sochining Qora dengiziga tutashgan joylarda turibmiz. Ob-havo shunchaki super. Markaziy Sochining tarixiy binolariga bir qo'r nazar tashladik. Ana endi navbat Sochi tabiatiga yetib keldi. Demak, hozirda Stalin dachasiga ketyapmiz. Ya'ni Stalinning o'zi asli 20dan ortiq dachasi bo'lgan va aynan mana shu Sochidagi dachasi eng asosiylaridan biri bo'lgan. Nima uchun? Chunki albatta, birinchi navbatda Sochi ob-havosi bu Stalinga juda ham yoqqan va shu yerda ko'proq o'z vaqtini o'tkazgan. Sochida nafaqat Stalinning, balki boshqa katta-katta odamlarning ham dachalari bo'lgan va bor.
Axir kim ham mana shunday so'lim joylarda dam olishni istamaydi. Lekin Stalinning dajasi oddiyligi bilan odamni o'ziga tortadi. Bu yerda hech qanday ortiqcha hashamatni aslo uchratmaysiz. Mana hayot yetib keldik. Orqamdagi bino Stalinning shu dajasi. Va eng qizig'i bu yerda siz o'zingiz qilishingiz mumkin, abet qilishingiz mumkin va bundan tashqari hattoki bu yerda qolishingiz ham mumkin. Stalin dajasidan keyin Sochining keyingi tabiat mo'jizalariga yengilgina o'tamiz. Xo'sh, tabiatning eng chiroyli mo'jizalaridan birini nima deyish mumkin? Albatta, sharsharalar. Keyingi mavzu Sochidagi Agur sharsharalaridir. Ushbu joy Sochi milliy parkining eng mashhur joylaridan biri hisoblanadi. Bu yer Sochi markazidan 13 km joyda joylashgan. Keyingi manzilimiz aynan mana shu yer bo'ladi. Hop. Demak, biz hozir uyi Agur sharsharasiga yetib keldik va tepada yana ikkitasi bor, Srednyi va Verxniy Agurskiy vodopad, ya'ni sharsharalar. Va agar imkonimiz bo'lsa, albatta tepadagilarni ham ko'ramiz, chunki ular yanada chiroyli. Demak, hozirda biz shaharimizning eng yuqori yoki bo'lmasam eng baland qismiga deylik, deb keldik va ushbu qismda biz vodopadni ko'rib o'tdik, iloji boricha ko'prog'ini. Va lekin Sochida bundan ko'proq, juda ham ko'p, 33 adashmasam 30 dan ko'p sharsharalar mavjud. Ularni hammasini ko'rib chiqish uchun albatta vaqtimiz kamroq, lekin albatta Sochiga kelgan bo'lsangiz, bu sharsharalarni ko'rishni maslahat beraman. Chunki aynan mana shu sharsharalar Sochini yanayam chiroyli go'zal qilib beradi. Shuncha sayohat bilan bo'lib nima uchun Sochidaligim va bu yerdagi tadbir haqida gapirish esdan chiqibdi. Endi esa bo'layotgan tadbir haqida ham gapirib o'tsam. Yosh olimlar kongressi Rossiyada har yil o'tkaziladigan juda yirik tadbir hisoblanadi va bu nafaqat Rossiya, balki boshqa davlatlardan kelgan ishtirokchilarni ham qamrab oladi. Ushbu mereprayatsiya programmasi aylana stol tadbirlari, turli xil diskussiyalar va yana boshqa qiziqarli qismlarga ega. Bu tadbir davomida yoshlar tomonidan taqdim etilgan eng yaxshi loyihalar ko'rib chiqiladi va g'oliblarga Rossiya Fan fondi tomonidan grantlar taqdim etiladi. Bugun Sochining eng chiroyli va qiziqarli bo'lgan joylaridan adlerni aylanamiz va albatta sizga juda ham qiziqarli va chiroyli joylarni ko'proq ko'rsatishga harakat qilaman. Sochi Adler mikrorayoni bilan birgalikda dunyodagi eng uzun plyaj zonasiga ega bo'lgan shahar hisoblanadi. Naq 118 km. Bu yerda Olimpiyskiy park, Sochi aeroporti kabi yirik joylar joylashgan. Qora dengizga tutashib ketgan ushbu kurort zona turistlarning sevimli joyi hisoblanadi. Hop, demak, ortida turgan bino Sirius Arena, bu yerda ko'proq hokkey matchlari bo'lib o'tadi. Va ana endi biz Olimpiyskiy parkka aylanamiz va undan tashqari FIS stadionni ham ko'rib o'tamiz. Ketdik. Так, 2014-yilgi Olimpiada o'yinlari albatta Sochining korkiga yoki bo'lmasam imijiga juda katta ta'sir ko'rsatdi deb ayta olamiz, chunki aynan mana shu Olimpiada o'yinlari davomida yoki undan oldinroq tayyorlanish jarayonida Sochi uchun juda ham ko'plab mablag' sarflandi va bu narsa o'z mevasini berdi baribir. Bizning Adlerdagi eng asosiy boradigan joyimiz bu Olimpiyskiy park hisoblanadi. Bu joy 2004-yilgi qishki Olimpiadasi uchun qurilgan. Qurilish 2007-yilda boshlangan va keyingi 6-7 yil mobaynida bu hududda yangi muz saroylari, arenalar, stadionlar qurilgan. Bu yerni aylanib chiqish uchun sizga taxminan 3-5 soat kerak bo'ladi. Vaqtni tejash uchun siz velosipedni soatiga 50 rublga arendaga olishingiz yoki samokatlarni minutiga 5 rubldan arendaga olishingiz mumkin.
va ana endi Sochining ramzi bo'lgan Fish stadioniga ham yetib keldik. Bu binoning qurilishi uchun taxminan 600 million dollar mablag' sarflangan. Balandligi 70 metrni tashkil qiladi. Bu yerda nafaqat futbol o'yinlari, balki katta shoular ham o'tkaziladi. Chunki bu stadion 25 minggacha bo'lgan odamni qabul qila oladi. Demak, shu orqamda ko'rinib turgan bino bu Fish stadion hisoblanadi. O'sha mashhur Sochining ramzi desak ham bo'ladigan stadion. Va ushbu stadion ham aynan 2014-yilgi olimpiada uchun qurib o'tkazilgan. Va bundan tashqari 2018-yilda jahon chempionatining ba'zi bir matchlari ham aynan mana shu stadionda bo'lib o'tgan. Demak, bu stadion 2013-yil qurib bitkazilgan va 2014-yilgi olimpiadaning ochilish marosimi ham, yopilish marosimi ham aynan mana shu stadionda bo'lib o'tgan. Va bundan tashqari, xuddi shu yili, ya'ni 2014-yilda paralimpiya o'yinlari ham bo'lib o'tgan. Va mana shu paralimpiyada ham ochilish va yopilish marosimi aynan mana shu stadionda bo'lib o'tgan. Xo'p, endi asosiy savol bo'lishi mumkin, nima uchun aynan Fish deb nomlangan stadion nomi? Bu narsa albatta tarixga ega, o'zining tarixiga, ya'ni Fish bu shu Kavkaz tog'laridagi bitta balandlikki nomi va ajgay tilidan tarjima qilinganda ushbu so'z oq bosh degan ma'noni anglatadi. Ana endi sayohatimizning eng yakuniy qismiga o'tamiz. Axun tog'idagi kuzatuv minorasi. Bu yerga sayohatning birinchi kuni ham kelmoqchi edim. To'g'rida ko'rinib turgan kichkina minoraga hozir chiqib boramiz. Axun tog'idagi kuzatuv minorasi. Lekin bu uchun afsuski vaqt yetmadi. Ushbu sayohatni keyinga qoldirishga majbur bo'ldim. Demak, Axun kuzatuv minorasi haqida yana bir faktni aytib o'tsam, ushbu minora Stalinning buyrug'i asosida qurilgan 1935-yilda va ushbu minora Axun tog'larining uchiga qurilgan va Axun tog'larining balandligi dengiz sathidan 660 metrni tashkil qiladi. Bu yerdan deyarli butun Sochini ko'rish mumkin. Panoramik vid. Ushbu minoraga kirish 200 rublni tashkil qilar edi va eng qizig'i men borgan kun Axun bashasining eng oxirgi kuni ekan. Shu sababli ham bu yerga o'sha kuni kirishni tekin qilib qo'yishdi. Shundan keyin esa ushbu bino 2 yil muddatga remont uchun yopildi. Mana buni omad desa bo'ladi. Bu bino dengiz sathidan 663 metr balandlikda joylashgan. Bu yerdan siz butun Sochini tomosha qilishingiz mumkin. Mana qoyat deb chiqdik. Bu yoqda esa qora dengiz. Shuning bilan ushbu videoyimiz ham o'z nihoyasiga yetdi. Bu yerga kelishingizni albatta tavsiya qilaman. Chunki aynan mana shu yerda siz o'zingiz uchun yangi olamni kashf qila olasiz. E'tiboringiz uchun rahmat.